Assalomu alaykum. Aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Aka, sizni ko'rib qoldim-da men hozir. Mana yomon muxlisingizman-da. Rahmat. Tashqariga chiqa olasizmi, aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, bir quchoqlashib ko'rishib qo'ying. Zo'rmisiz? Salomatingiz aka, xudoga. Ishonmaysiz aka, men sizni kichkinaligimdan muxlisingizman-da. Qo'shiqlaringizni bitta qoldirmay eshitganman-da. Shuni bitta esdalikka anav biza qishloqqa bitta video jo'natsam bo'ladimi, aka, sizni? Bemalol, bemalol aka. Va jonli qo'shig'ingiz bor-ku, zo'r aytadigan qo'shig'ingiz. Bitta sevgi haqida qo'shig'ingizni aytib bering, aka. Yangi chiqarganim bor. Yangi chiqarmi? Bu shuni ayting, aka, sevgan qizim talab ketganda meni mana. Ha, rosa tushadi aka. Yonim. Xo'p, ismingiz nima aka? Jonibek. Jonibek uchun maxsus. Yonimda Nigor. Nigor, talab ketgan qizning oti Nigor. Bo'ldi, Nigor, hozir ko'radimi u? Ko'radi aka, u meni talab ketdi-da, tushunasizmi? Ko'radi. Nigor, sen uchun mendan atalgan akamning qo'shig'i bor ekan, eshit. Aha. Yonimda qol, to'yib olay ko'zlaringga, menga bugun. Endi qaytmaydi-da u aka. Nigor qaytmaydi-da endi aka u. Bilasizmi, biz muhabbat nimadan tugadi aka? Ikkita tovuq o'lib qoldi-da, shuning uchun tugab ketdi. Aka, kulgilimi bu narsa? Ya, ya, hazillashyapsiz. Aka, bir odamning tarix muhabbati sinyapti. Afsus. Qo'shiqni oxirigacha ham eshitmadingizmi? Aka, men dardman ham eshitdim-da. Dardman ham aka. Yo, yo, menga qarang. Uni juda yaxshi ko'rardim-da aka. Bir ham marotaba xiyonat qilmaganman. Rosa qo'shiqni klipiga olsam bo'lardi ekanda siz. Menimi? Klipga chiqarasizmi aka? Ya, u endi aytaman, u olib bo'lindi klipi. Ha, Apple, ammo siz ham izdihosda qilasiz aka, odamni Yo'q, endi. izlasa qilgan. Yo'q, endi aytaman aka, dardingiz og'ir ekanda. Ya, dardim og'ir emas aka, taylab ketganda, lekin mayli endi aka, o'tib ketdi. Bitta qishloqqa giribpaga shuni yozib bering. Hamma yangi yilga jo'lsin deb jang. Hoji Akbar akamdan yangi yilga jo'l degan gap. Elyor. Kim? Elyor. Hoji Akbar nima akam birga chiqqanmiz. Siz Hoji Akbar aka emasmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Aka. Elyor. Birga chiqqanmiz, ko'pchilik aytadi o'zi, ko'pchilik o'xshatadi. Siz ham artistmi? Birga chiqqanmiz, o'sha artist loyihasida chiqqanmiz. Men sizni Hoji Akbar aka deb o'tiribman aka. Yo'q, ko'pchilik o'zi o'xshatadi. Hoji Akbar Ro'zmetov bilan bitta qo'shiqni birga aytganmiz-da, o'shaning uchun o'xshatadi ko'pchilik. O'sha ko'pchilik aytadi o'zi, nimasi xijolatchiligi yo'q aka, o'rganib ketganman. Ha, sizni ham artist deb o'xshatadi, o'xshataman aka. Artist emas, o'zi san'atkorman. Qo'shiq aytasizmi? Ha. Nima degan qo'shig'ingiz bor aka? Yalala bobo, endi o'sha vizitniyda o'sha bilan tanishasiz keyin. Anavmi va Yalala bobo, siz aytganmi shuni? Ha. To'g'risi mana. Ha. Yo'q. To'xtang hozir. Yo'q, yo'q, qarang aka, baxt-da bu, baxt. Va G'ofur oshna qara Yalala bobo qo'shig'ini aytgan haqiqiysini topib oldim. Kim edi? Ro'ziboymi? Otingiz? Yo'q, yo'q. Kim? Asqar nima dedingiz? Asqar aka, Asqar ismi.